Azizlar, bemorimiz kelgan ekanlar, hozir oyog'i og'rib. Xuddi o'shanday oldingi videodagidek mana точка da og'riq kuchli bo'lib kelganlar ekanlar. Mana hozir ko'rib, teri bog'lab chiqdik. Turing qani, yuring qani. Qanday holat? Qayerlarga borasiz? Qayerlar nima dedi? Toshkent Qarshida poyezd urgan dedi. Toshkentda Qarshida menisk yirtilish deydi. Menisk mana shu yerda pay uzilgan degan ekan. Operatsiya qilmasa bo'lmaydi degan ekan. Mana hozir nima qildik biz? Qarsilladi, bo'ldi. Joyi terildi. Suyak, ha, operatsiya hech qanaqa operatsiya emas. Suyak terib chiqdik. Xudoga shukr, mana zo'r. Yuring qani, bemalol aylan yuring qani. Mana. Boyagi точка qo'lingizga osib dod berdi. Xudoga shukr, mana hech qanaqa dori ukolsiz yaxshi bo'ldi, Xudoga shukr.